Mazor Sharif shahrining chorrahalarida ertalabdan kechgacha ish beruvchiga intizor mardikorlarni uchratasiz. Ish kutayotganlar ko'p, lekin ish beruvchilar kam. Ish taklif etuvchi biron kishi paydo bo'lishi bilan hamma umid bilan uning mutarini o'rab oladi. Bir yoda ikki kishi ish sohibi bilan kelishib, omadi chopadi. Ammo qolganlarning yana kutishdan boshqa iloji yo'q. Shibish yo'q. Rais Jamur sohib bizlarga va'da qildi-ku, bundoq ish nima qilaman, bundoq qilaman, bundoq bir tasdiq amal anjom bo'lgan yo'q. Burchakka borib, burchakka ish yo'q. Sarosar xolos bekorlik. Ishsizlik ko'plarni bir joydan boshqa joyga ovora bo'lishlari ham majburlaydi. Mardikorlardan ba'zilari qo'shni viloyatlardan Mazori Sharifga ish qidirib kelishgan. Ammo bu yerda ham ish topmagach, hatto xorijga ketishga majbur bo'lishlarini aytadilar. Lekin xorijda ham muammolar ko'pgina. Majbur Iron kesadiga. Iron kesa Pokiston kesa, ammo ketibdi mardim. Boring pasport olgan joyga qarang, o'zi 500 nafar ketyapti. Bo'lgan bo'lsa aytadi, chiqarsin deydi. Shibil deport qilyapti, Irondan tutyapti, Pokistondan tutyapti, har joydan tutyapti, yubaryapti. Ammo darbadar. Nima qilsa bilmaymiz, nima qilsa bilmaymiz. Ishsizlik oliy ma'lumotga ega bo'lgan minglab yoshlarga ham taalluqli muammo. Mana ko'plab ma'danlarimiz, ko'plab fabrikatlarimiz shunday istifoda qilishsiz yotibdi albatta. Boyad ana shularni davlat g'itay ko'zini qiblatsa shu fabrikatlarni, shu ma'danlarimizni shu istihroj uchun harakat qilsa, toki ana shu bekor javonlarimizga va ta'sirkarda javonlarimizga soha ish mayyo bo'lsa. Hukumat har doim yoshlarga ish seminarsi mayyo etishni va'da qilib kelgan. Ammo hozircha bu va'dalar amalga oshmagan va aksar yoshlar Iron va Turkiya kabi mamlakatlarga ish qidirib ketishga yo ham qurolli muxoliflar safiga borib qo'shilishga majbur bo'lishmoqda. Muxadir moddalarga berilish kabi muammoning kelib chiqishiga ham ko'p hollarda ishsizlik sabab bo'lishi aytiladi.